Ha shunday, Surxondaryoda firibgarlik faoliyati fosh etilgan bo'lsa, Andijonda giyohvandlik moddasini mamlakatimizga olib kirilishining oldi olindi. Andijon viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda 488 gram gashish giyohvandlik vositasini olib o'tish operatsiyasi barbod bo'ldi. Andijon viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi Do'stlik chegara bojxona posti hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda navbatdagi qonun buzilishi holati o'z vaqtida fosh etildi. Olingan tezkor ma'lumotlarga asosan Do'stlik chegara bojxona posti orqali qo'shni mamlakat hududidan yurtimizga kirib kelgan fuqarolar belgilangan tartibda shaxsiy ko'rikdan o'tkazildi. O'tkazilgan shaxsiy ko'rik natijasida fuqarolarning har birining jinsiy a'zosi ichiga selofan paket hamda maxsus himoya vositasiga o'rab silliq joylangan bir bo'lakdan jami 2 bo'lak o'tkir hidli 488.26 gram gashish giyohvandlik moddasini yurtimizga olib o'tmoqchi bo'lganligi aniqlandi. Do'stlik chegarasidan narkotik moddasini olib o'tgan paytimda men postdagi xodimlar tekshirib, shu narsani mendan topib olishdi. Yashimdan pushaymonman. Hodisa qaytib takrorlanmaydi. Qirg'izistondan o'tib kelayotgan 18 aprel kunida shu narkotikni ichimga solib o'tayotgan, ichki a'zoyimga solib o'tgan paytimda qo'lga tushdi. Pushaymonman qilgan ishimga. Hozirda mazkur holat yuzasidan Andijon viloyati bojxona boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.